100 dollardan ne baksa bolada. Birinci investisyonun rate of return'ını haqida gapirishamiz. Pulni qanchaga tiksa o'zini oqlaydi, nimaga tikish kerak degan. Xo'p, investor sifatida bir o'ylab ko'ramiz, ishchi. Har xil pozitsiyadan ko'ramiz dedim bugun. Qarang. 100 ming dollar pulingiz bor. 100 ming dollar pulingiz bor. Shuni tiksangiz, yilda oxirida qancha bo'lsa, o'zini oqlaydi tikkan narsangiz. Dolar kulu, minis, inflasyon. Karay. 250 bin dolar. Karay. Ben en pasta başlayayım. Bizneske doku yoklar, en slaybeller ne makladı bu pulda? Bulardı. Ha? Ya banka tıkmaydı. Banka moşa faiz birer. Bular kvartira parende girdi. Çünkü mal mülk zaman ötüşü bilen narkı düşmeydiken nabırıt kotarladıken narsa en safe ne dedi? Hafsız narsa da bu. 100 bin de Chilonzorga 3 ta kvartira beradi. 3 xonalik. 200 dollardan arendaga berdiz deydi, ya 200. 12 kunda qancha bo'ladi? 7200 12 oyda. 100 mingni hisoblaydigan bo'lsak, 7-8% orasida o'sar ekan yil oxirigacha. Ya'ni 100 ming tikdingiz, yil oxirigacha qancha? 7000-8000 bo'lsa, eng qizil nuqta ekan. Shundan past bo'ladigan bo'lsa, u vaqt tikmas kerak. Tushundingizmi? Biznes o'zini oqlash kerak. Buni endi 12 ga bo'lamiz. 12 ga bo'lsak, oyiga 0.6% o'syapti degani, mana bu pul. Tushunarli-a? 0.6%. Undan past o'z bizni o'zbeklarda mana ko'z slishki ochib ketgan, chunki tikkandan birinchi oydan o'zi bir o'zi qaytish kerak-da. Birinchi oyda kamida o'zi qaytish kerak, buni ikki barobar qilish kerak, hamma narsa. Xitoy nima uchun kuchayib ketyapti? Xitoyda любой pul tikilsa 7% marja bersa, ko'zini yumib boshlab yuborar ekan. Nima degani? O'rizordan narsa olib sotishingiz, o'rizorga masalan bordingiz, 100 ming so'mga narsa oldingiz. Ustiga 7 ming qo'yib, 107 dan sotishiga ishonsa, bosadi shuni. Bizniklar 100 ming narsa oldi bitta produkt masalan. Kamida 2 qo'yadi, insofi bo'lsa 70% qo'yish mumkin. 170 ming sotadi, yana uni nima aksiya deb yozib qo'yamiz. Aksiya O'zbekistonda birinchi marta deb. Sal yo'lsa O'zbekistonda 100 ming sotadi. Bu birinchi martada. Voy xudoyim. O'z haligi narsa harom narsa esizda tursin. Avval sotmagan narxingizni yozib, X qilib, buni yozyapsizmi? Shu topgan pulingiz cho'chqani boqib, uni sotib topgan pulingiz bilan bir xil narsa, harom narsa. Avval experience'da bo'lish kerak bu narx. Sotib ko'rgan bo'lish kerak, bitta, ikkita bo'lsa ham. Keyin buni qilsangiz arziydi. Tushundingizmi? Shu joylarni gapirib ketdim. Ko'pchilik bosib yotdi, mazzami, mazzami. Endi statistikaga ko'ra biznes hozirgi zamonda 20% 50%ga oshmasa sinib ketadi. O'shaning uchun biz o'rtacha 30% olamiz hozir. Endi 30% olingan ham, chunki 30% 50%ga o'sib tursa biznesingiz siz stabil turasiz, bir 20 yillar tura olasiz. Men nima uchun buni aytyapman? Statistikaga ko'ra biznes ochildi masalan 100 ta biznes ochildi-ya. 80 tasi 1-2 yilda sinib ketadi. 95 tasi 1-10 yilda sinib ketadi. Faqat 5%gina yo'q o'tadi, stabil turadi. O'sha 5%lar stabil yiliga kamida 30% o'sadi. Tushundingizmi nima demoqchi deganimiz? Biznesni borligi kelajakda ham bor bo'lib turishiga hech qachon garantiya bermaydi. U rivojlanib o'sib turish kerak. Xo'p, daromadingiz ham shunaqa bo'lishi kerak, o'sib turish kerak. Kamida eng xotishli variantda 30% yiliga o'sishi kerak. Tushundingizmi? Masalan 1000 dollar oyiga topadigan bo'lsangiz, yana 2021 yilni fevral martidan boshlab sizda 1300 dollar topadigan bo'lishi kerak. Undan keyin oshib ketaveradi.